davlatimiz rahbarining 2019 yil 7 iyundagi o'zbekiston respublikasi aholsiga axborot kutubxona xizmati ko'rsatishni yanada takomillashtirish to'g'risidagi qarori bilan shahar va tumanlarda axborot kutubxona muassasalarini ta'mirlash zarur bo'lganda esa yangi bino bilan ta'minlash vazifasi belgilab berilgan viloyat faollarining navbatdagi yig'ilishida viloyatda bu boradagi ishlarning holati ko'rib chiqildi viloyat hokimligi ishchi guruhi tomonidan o'tkazilgan o'rganish natijalariga ko'ra bulung'ur qo'shirobod Jonboy, pastarg'on samarqand doqdaryo va payariq tumanlaridagi kutubxonalar bugungi kun talablarga javob bermaydi ba'zi joylarda qurilish va ta'mirlash ishlari boshlangan bo'lsa ayrimlarda bu ishlar o'z holiga tashlab qo'yilgan binolarni qurish va rekonstruksiya qilishni yakunlash moddiy texnik bazasini mustahkamlash kutubxonalarni zamonaviy asbob uskunalar bilan jihozlash bo'yicha tegishli tashkilotlarga topshiriqlar berildi yig'ilishda shuningdek kino san'ati va sanoatini yangi bosqichga olib chiqish sohani davlat tomonidan qo'llab quvvatlash tizimini yanada takomillashtirish to'g'risidagi o'zbekiston respublikasi prezidentining farmoni viloyatdagi ijrosi ham ko'rib chiqildi viloyat hokimi mazkur hujjatning ayrim bandlari bajarilmayotganligini ta'kidladi kattaqo'rg'on shahri jomboy ishtixon kattaqo'rg'on qo'jhirobod nurobod paxtachi tumanlarida yer maydonlari elektron onlayn auksionga chiqarilgan lekin bugungi kunda savdodan qaytarilgan yer maydonlarini qayta auksionga qo'yish masalasi hal etilmagan samarqand shahar oqdaryo pastdarg'om toyloq va payariq tumanlarida farmon bilan belgilangan yer maydoni nol yigirma besh gektardan kam yer maydonini elektron onlayn auksionga chiqarilgan farmon bilan samarqand shahrida qo'shimcha nol yigirma besh gektar yer maydonini tanlash va elektron onlayn auksionga chiqarish masalasi hal etilmaganligi yig'ilishda tanqid qilindi ushbu yo'nalishdagi ishlarni tezkorlik bilan hal etish borasida mas'ullarga zarur topshiriqlar berildi